Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, yangi kirib kelgan mehmonlari hamda doimgi obunachilari. Sizlar bilan Doktor Ischanov. Har doimgidek sizlarga eng ommabop mavzularda lavhalarni yoritib berishga harakat qilganimda, bugungi mavzu ko'pincha yangi chaqaloqli bo'lgan, yangi ota-ona bo'lgan yoshlarning oilasiga juda ham muhim bo'lgan ma'lumot bo'ladi degan umiddaman. Tagliklar, bir martalik pamperslar haqida sizlarga birmuncha savollaringizdan kelib chiqqan holda kerakli joylaridan suhbat yuritmoqchiman. Bo'lmasam boshladik. Endi orangizda hamma narsaga e'tibor berib hayron qolishni yoqtiradiganlar diqqatiga, bu narsa mana bu ko'chada mikrofonda boshqa ortiqcha shovqinlarni olmasdan iloji boricha meni ovozimni sizlarga tiniq yetkazib berish uchun kerakli bo'lgan narsa. Shuning uchun e'tibor bermaysizlar degan umiddaman. Menga ham noqulay bo'lib turibdi. Lekin chiroyli ob-havoda sizlar uchun ko'zlaringiz charchab qolmasligi uchun, zerikib qolmasligingiz uchun iloji boricha tezroq kerakli ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilaman. Shunday ekan, birinchi marta butun dunyo bo'yicha 19-asrni boshlarida aslida bitta ayol taglikni negizini yaratgandi. Ammo lekin u bir martalik taglik qila olmadi. U ayolni yaratgan tagligi faqatgina to'shak sifatida edi-da. Xuddi bolani u yerga chaqaloqni yotqizib qo'yasiz. Mana shu joyiga ishini bajaraveradi, lekin chaqaloq kiymaydi-da uni. Ammo lekin biroz vaqt o'tib 19-asrning yarmida Viktor Mills degan kimyogar olimni uyida chaqaloq dunyoga kelgani bois, mana shu olimni nevarasi uchun olimni ayoli, ya'ni momosi tarafidan undovlar natijasida, talablar natijasida ushbu kimyogar bir martalik pamperslarni negizini ishlab, o'ylab topishga hamda ixtiro qilishga sabab bo'ldi. Mana shu Mills olimi, kimyogar butun dunyo bo'yicha bir martalik tagliklarni yaratilgan shaxs hisobida tarixga kiritildi. Butun dunyo bo'yicha har xil kompaniyalar o'zlaridan ozgincha bo'lsa ham hissalarini qo'shib, bir martalik tagliklarni turlarini ko'paytirgan holda o'zlarini nomini qodoqlarga qodoqlar yozib sizlarga taqdim, ya'ni butun dunyoga taqdim qila boshladi. Har xil siz taniydigan kompaniyalar bor, har xil nomlari qo'yiladi. Aslida bu narsa taglik ruschada podguzniki, lekin pampers deb biladiganingiz u aslida bir kompaniyaning nomi hisoblanadi. Hamma pampers deganida faqatgina mana shu tagliklarni esiga tushiradi. Buni sababi shu kompaniya juda ham butun dunyo bo'yicha ilg'or hamda eng birinchi kompaniyalardan bo'lganligi uchun butun ota-onalarga, butun xalqqa pampers deganda mana shu taglikni xayoliga tushunchasini olib keladigan kompaniya bo'lishga erishdi. Ana endi tibbiy jihatdan ko'pchiligingizni savollaringizdan kelib chiqqan holda sekin javob berishni boshlayman. Birinchi marotaba eng avvalo ko'pchiligingizda savol uyg'onadi. Tagliklarni qaysi yoshida, qaysi oyligida necha marotaba qo'yish kerak, qanchadan almashtirish kerak degan savolni berasiz. Lekin mana shu savolni berishdan oldin bitta yaxshilab o'ylab ko'radigan bo'lsangiz, barchangizni sizlar savol berib turgan mana shu do'konga borib pampers nomi yozilib turadigan bo'lsa yoki podguzniki yozilib turadigan bo'lsa, bularning hammasi bir martalik-ku. O'zi nomidan одноразовый pampers deb aytiladi. Faqatgina tejamkor onaxonlarimiz yoki onalarimiz mana shu tagliklarni bir nechta soatlab qo'yishga harakat qiladi, chunki birinchidan pul ekonom bo'ladi, ikkinchidan vaqti ekonom bo'ladi. Lekin aslida barcha tagliklar bir marotaba tagini qo'l qilib qo'ygandan keyin, xoh u katta hojatga chiqadimi bola, xoh chaqaloq kichik hojatga chiqadimi, iloji boricha tez-tez uni almashtirib turish kerak. Buning uchun aytaylik, 1 oylikgacha bo'lgan chaqaloqingizni har 1 soatdan tagligini tekshirib turishingiz kerak. 1 soat ichida kamida chaqaloq 2 marotaba yengil hojatga, ya'ni siyadi. Demak, bitta siyishi bilanoq chaqaloqni tagligini almashtirishga biz majburmiz. To'g'ri, albatta bu tagliklar, bir martalik tagliklar arzon emas, qimmat. Lekin mana shu tagliklarni olib biladigan, o'ziga bolasiga ravo ko'radigan onalar uchun yaxshilab eslatma bo'lib qolsin, tagliklar одноразовый hisoblanadi. Bor, mnogorazовый tagliklar bor, ko'p martalik ishlatadigan, lekin ular qimmat bo'ladi hamda sizlarning cho'ntagingizga uncha mos kelavermaydi. Shuning uchun bitta pochkasida 10 ta yoki 20 ta, 30 ta, 90 ta turganini olasiz-ku. Bularni barchasi bir marotaba ishlatadigan tagliklar. Asosan 1 oylikgacha bo'lgan chaqaloqlar
tagini qo'llab qo'yganini sizga umuman ayta olmaydi. Lekin ammo shu stray chaqaloqlar bo'ladigan bo'lsa, tagini qo'llaganidan sirazi yig'lashni boshlaydi. Keyin siz tekshirib ko'rasiz. Bu ham siz uchun, ham chaqaloqingiz uchun yaxshi plyus hisoblanadi. Chunki maqsad tagliklarni kiygizganimizda tashqi jinsiy a'zolari, oyoqlarini orasidagi teri burmalari, orqa sohasi, orqa chiqaruv teshik sohasi darhol bakterial infeksiya bilan zararlanishi mumkin. Bir marta qo'lladimi, uni yangisiga almashtirish kerak. To'g'ri, albatta, pampersni cho'ntaga ko'targan ola biladi. Bolali onalarni ko'pchiligi pampersni taglikni foydali taraflarini juda ham yaxshi biladi. Lekin bugungi lavha tibbiy taraflama javob berib o'tmoqchiman, ammo lekin baribir vaqtingizni tejashi plus mobilniligi sizni foydangizga. Negaki aytaylik, dugonangizga tug'ilgan kunga borasizmi, qarindosh urug'nikiga to'yga borasizmi, emlashga poliklinikaga olib borasizmi, bunday paytlarda albatta tagliksiz iloji yo'q. Chunki xalqona o'sha o'rab qo'yadigan tagliklar juda ham murakkab, uni almashtirish kerak, uni vaqt talab qiladi, soni juda ham ko'p, tez ketadi. Bu bozordan sotib olgan tagligingiz sifatiga qarab bir marta yoki 2-3 marotaba hattoki tagini qo'llab qo'ysa ham almashtirishga hojat bo'lmaydi. Lekin shu o'rinda juda ham ekonomli ota-onalar bor. Bitta taglikni bir kuni bilan kiygizib qo'ysak bolaga zarar emasmi degan. Normada o'zi xohlagan yoshdagi bolalarga 2 oylik bo'lsin, 3 oylik, 4, 5, 6 oylik bo'lsin, bitta kiygizgan tagligingiz 2 soatdan o'tmasligi kerak. Chunki 2 soatning ichida xohlagan mana shu yoshdagi, xohlagan oydagi bolangiz 2 marotaba tagini qo'llashga ulguradi. Qo'llangan taglikda yotish albatta keyinchalik ham jinsiy a'zolar infeksiyasida ham boshqa kasalliklarni sizga olib kelishi mumkin. Chaqalog'ingizni qiynalishini, bolangizni keyinchalik mana shu jinsiy a'zolari infeksiyalari bilan azoblanishini xohlamasangiz, kunni xohlagan vaqtida 2 soatdan oshiq bitta podguznik одноразовый taglikni, pampersni kiygizmasligingiz kerak. 2 soatdan o'tdimi, uni tekshirishingiz kerak. Agar tagini qo'llamagan bo'lsa, turaversin. Agar qo'llab qo'ygan bo'lsa, darhol almashtirish kerak. Iloji boricha agar katta hojatga chiqqanini bilsangiz, o'sha zahoti almashtirishingiz kerak. Chunki ayniqsa bu qizlarni tashqi jinsiy a'zolarini infeksiya tushib zararlanishiga sabab bo'ladi. O'g'il bolalarga keladigan bo'lsa, infeksiya ularni kelgusida siyishiga zarar beradigan, siydik chiqaruv teshigini agar bitta infeksiya yuqib oladigan bo'lsa, mana shuni natijasida bola nochnoy enurez, ya'ni tungi siyib qo'yish muammolarigacha hattoki yetib borishi mumkin. Bundan tashqari bepushtlikkacha olib borishi mumkin. Hozir qisqacha unga ham to'xtalib o'taman, ammo birinchi savollaringiz eng asosiy, qancha vaqt bir kunning ichida kiygizish kerak? Bitta kiygizilgan taglik 2 soatdan oshmasligi kerak. Agar katta hojatga chiqqan bo'lsa, o'sha zahoti almashtirish kerak. Agar kichkina hojatga chiqqan bo'lsa, siyib qo'ygan bo'lsa, ko'chada bo'lsangiz yoki boshqa joyda bo'lsangiz, iloji boricha 2 soatdan o'tmasin. Mana shunaqa siyib qo'ygan taglikni ichida bolangiz 2 soatdan ko'p qolib ketsa, tibbiy zararlarga, infeksion kasalliklarga olib keladi. Endi bu yerda ko'p savol yo'llangan savollardan biri taglikni hajmi, ya'ni razmeri ahamiyatga egami deyilgan. Albatta ahamiyatga ega. Ko'pincha o'g'il bolalaringizni, o'g'il bola chaqaloq bolalarni iloji boricha yoshidan bitta razmer katta taglikni kiygizganingiz ma'qul. Bu nega? Birinchidan, o'g'il bolalar, erkak kishini moyaklari tabiatan tashqariga chiqarilgani sababi uni ichidagi to'qimalari va sperma hujayralari issiq havoga hamda namga bo'lmaydi. Shu sababdan ham ularda kelgusida bepushtlik olib kelishini istamasangiz, ya'ni o'g'lingiz bepushtlik bilan yoki jinsiy zaiflik, sperma foizini sifati kamayib ketib, shunaqa muammolarga kelgusida yosh chaqaloqingiz to'qnash kelishini xohlamasangiz, hozirdan chaqaloqlik davridan tagliklarini kengroq qilib qo'yishingiz kerak. Moyaklari svobodniy turishi kerak. Aytaylik, bolangiz 4-razmer kiyadigan bo'lsa, yozilgani bo'yicha, yoshi bo'yicha uni 4 emas,
5-razmerini, 5-hajmini olib kiyishingiz kerak. Bu bilan sizni hech qanaqa maqsadingiz o'zgarib ketmaydi. U o'sha qo'llab qo'yganida ham o'sha kattaroq bo'lsa ham shunga tushadi. Shunga so'rib oladi. Ustidan ishtonni kiygizib qo'ysangiz hech nima bilinmay turadi. Demak, moyaklari bo'sh turishi uchun, svobodniy turishi uchun ayniqsa o'g'il bola chaqaloqlarga katta e'tibor bering. Tushundingizmi? Bemalol turish kerak. Shamol kirib chiqib turadigan bo'lsa, nur ustiga juda a'lo nur bo'ladi. Qiz bolalarga keladigan bo'lsa, iloji boricha qiz bolalaringizni taglik kiygizganingizda 1 soatdan oshib ketmasin. Havo harorati o'zgarib, u yerda namlik hosil bo'lib, tashqi jinsiy a'zolaridan ichkariga infeksiya kirishi mumkin. Va aynan chaqaloqlik davrida infeksiya chaqalog'ingizga yuqadigan bo'lsa, jinsiy a'zolariga, siz buni bilmay qolasiz. Keyinchalik o'sha chaqalog'ingizni jinsiy a'zosi o'sha paytda rivojlanishdan orqada qoladi. Va bu kelgusida detskiy matka degan kasallik bor. Afsuski, anchagina bemorlarimizga tanish bu holat. Ichki jinsiy a'zolari, jenskiy a'zolari, bachadoni hamda tuxumdonlari rivojlanmay katta bo'lmay qoladi. Turmushga chiqqanidan keyin farzandsiz bo'lib o'tishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun chaqaloqlik davrida iloji boricha tagi ho'l ravishda qiz bolalar yotmasligi kerak. O'g'il bolalar siqadigan tagliklarni kiymasligi kerak. Tushundingiz-a? Mana shu yerda yana bitta savolni Asadbek degan savol beruvchimiz yo'llagan. Assalomu alaykum, savolim chaqaloqlarda kun davomida kiydirib qo'ysak pampersni zarari yo'qmi degan. Hozirgina yuqorida aytib o'tganimdek, zarari bor. Bir kun davomida uzog'i 4 soatdan ortiq iloji boricha kiygizmang. Qoidasi bo'yicha maksimal vaqti 1 kunning ichida taglik. Umumiy vaqti 5 soat. Almashtirilgandan tashqari almashtirmasdan bitta kiygizilgan taglik 2 soatdan ortiq kiygizilib turmasligi kerak. Uni almashtirasiz-ku. Almashtirganingizda iloji boricha yarim soat, 1 soat bolaga hech nima kiygizmasdan oddiy o'rab qo'ying. Havo aylansin, qon aylanish yaxshi bo'lsin. Teri orqali ham inson organizmi tanasi nafas oladi. Mana shunaqa terisi agar ochiq turib, havo aylansa, kelgusida mana shu sohada jinsiy muammolar yoki bo'lmasam teri muammolari yuzaga kelishini oldini olgan bo'lasiz. Asosan ota-onalarni yo'llagan savollarida mana Akbarjon degan savolida assalomu alaykum, chaqalog'im o'g'il bola falon kunliga hali 1 yoshiga to'lmagan deyilgan. O'g'il bolaga pampers kiygizsa zarari bormi deyilgan. Iloji boricha 2 oylikgacha o'g'il bola chaqaloqlarga vaziyat talab qilmasa pampers kiygizmaganingiz ma'qul. Chunki mana shu 2 oyligacha chaqaloqlarni moyaklari tashqi himoyaviy qobig'i rivojlanmagan bo'ladi-da. Bularga nam hamda issiq havo bo'lmaydi. Endi unaqa sovutib ham yubormasligi kerak. Xullas, bola chaqaloq o'g'il bola 2 oylikgacha iloji boricha kam kiygizing. Ularda kelgusida jinsiy muammolar yuzaga kelmasligi uchun ularni tagliklari siqmasin, issiq turmasin, bitta qo'llab qo'ydimi tezroq almashtiring. Mana endi keyingi savolda agar tagliklar allergiya bermasa ishlataversa bo'ladimi? Shularni ham aytib o'ting deyilgan. Taglik allergiya bermasa uni ishlatasiz. Lekin bola tagini qo'llab qo'yganidan keyin aslida siz aytayotgan allergiya qizarish bu aprelist bolani o'zini siydigi hamda axlati mana shu teriga zarar berishi natijasida yuzaga kelish qizarish hamda ikkilamchi infeksiya tushish bu siz o'ylagan allergiya deb o'ylaysiz. Bolani terisini zararlagani uchun oqibatda qizarish hamda infeksiyadan keyin sashrish yoki yiring yoki achishlar yuzaga keladi. Shuning uchun iloji boricha tez almashtirishga harakat qilsangiz va almashtirgandan keyin tashqi a'zolarni gigiyena qiladigan bo'lsangiz, birinchi navbatda gigiyenasiga e'tibor bering. Agarda siz ko'chaga aylanishga chiqadigan bo'lsangiz, mana shu taglikni ikkinchisiga almashtirayotgan paytingizda yuvib tashlash, iliq suvi sharoiti to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, shunaqa hollar uchun siz doim yoningizda nam, vlajniy salfetka olib yurishingiz kerak. Bu degani har safar tagligini qo'llab qo'yganidan keyin mana shu terisiga o'zini siydigi moddasi zarar keltirmasligi uchun o'sha joylarini, teri burmalarini yaxshilab namlab yuvib artib yuborishingiz kerak. Bundan keyin bolalarning maxsus antiseptik moddalari bor.
Bu degani infeksiyaga qarshi gellarini surib, ana undan keyin pressivkani sepib, quritib, 5-10 minut iloji boricha o'zini boshqa matosiga o'rab turib, keyin taglikni almashtirishingiz kerak. Mana keyingi akkauntimiz Nursulu yozib qoldirgan: "Salom qizlarga tagliklar qanchalik zararli? Tunda kiygizib qo'yaman ertalabgacha" deyilgan. Iloji boricha tunda kiygizib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shunaqa qiz bola, o'g'il bola bo'ladimi, tunni qoq o'rtasida yangisiga almashtirishingiz kerak. Boya aytganimdek, bitta taglik 4 soatdan oshiq turmasligi kerak. Kelgusida jinsiy a'zolar muammosiga bolangiz uchramasligini istasangiz, aytaylik, kechqurun tagligini kattaroq, bitta razmer kattaroq kiygizib yotqizing uxlaganida, kechqurunga o'zingizga budilnik qo'yishingizga to'g'ri keladi. Tunda yangisiga bittasini almashtirib, keyin yana uxlash uchun. Mana shu amalga qat'iy rioya qiling. Keyingi savol: hozirgi kunda ishlatiladigan bir martalik tagliklar o'g'il bolalar uchun kelajakda farzandli bo'lishiga, bo'lmasligiga ta'siri bormi va qanday deyilgan. Qarang, boya yuqorida aytib o'tganimdek, agar taglik siygan bo'lsa, 2 soatdan ortiq turmasligi kerak. Ortiq turadigan bo'lsa, infeksiya tarzida hamda namlik bilan yallig'lanish keltirib chiqib birinchi zarari. Ikkinchidan, agar tagligingiz 4 soatdan oshiq turadigan bo'lsa va u qo'shimcha o'g'il bolaniki siqib turadigan bo'lsa, tor bo'ladigan bo'lsa, kelajakda moyaklarini muammosi bepushtlikka olib kelishi mumkin. Chunki siqib turishi bu birinchidan qon aylanishni yomon qiladi taglik. Ikkinchidan, issiq havo, issiq nam havo bolani moyaklari uchun to'g'ri kelmaydi. To'g'rirog'i, moyakni ichidagi sperma hujayralari negizi uchun, to'qimalari uchun uni tashqi muhitda turgani ma'qul. Shuning uchun iloji boricha yuqorida aytganimdek, kengroq bo'lgan taglikni ko'pi bilan 4 soat turishini ta'minlab berishingiz kerak. Taglikni necha soatdan almashtirish kerak va necha yoshgacha taqish mumkin deyilgan. Birinchi savolingiz: necha soatdan almashtirish kerak? Agar tagini qo'llab qo'ygan bo'lsa, darhol almashtirishingiz kerak. Agar tagini qo'llab qo'ygan bo'lsa, faqat siygan bo'lsa bolangiz va siz ko'chada taglikni almashtirishga sharoitingiz bo'lmasa, mana shu taglik 2 soat turishi mumkin. Undan ortiq turmasligi kerak. Agar uyda bo'ladigan bo'lsangiz, tagligini qo'llab qo'ygan zahotiyoq yangisiga almashtirishingiz kerak. Chunki nomidan kelib chiqib turibdi. Barcha pampers, siz bilgan tanish mana shu tagliklar bir martalik tagliklar. O'sha bitta qodoqda 10 ta, 15 ta yoki 100 ta turadigan, hammasi aslida bir martalik. Shuning uchun ham nomidan kelib chiqib одноразовый deyiladi. Bitta siyib qo'ydimi yoki bitta hojatga chiqdimi, darhol uni yangisiga almashtirishingiz kerak, shart. Keyingi ikkinchi savolingizda necha yoshgacha taqishi mumkin deyilgansiz. Agar odamni holati talab qiladigan bo'lsa, umrini oxirigacha katta yoshdagilar ham bir martalik tagliklarni yoki ko'p martalik tagliklarni kiyishi mumkin. Talabdan kelib chiqqan holda bolangizga kiydiravering. Iloji boricha bolangiz 6 oylikdan o'ta boshladimi, u endi sizni mimikalaringizni, sizni so'zlaringizni tushunishga harakat qiladi, unga yetib boradi. 6 oylikdan bolangizni o'zini hojatga o'tirg'izish uchun o'sha xalq tilidagi garshogiga 6 oylikdan bolangizni sekin-sekin o'rgatishga harakat qiling. Iloji boricha tunda ham bir marotaba majburan turg'izib, siyg'izib, undan keyin yotqizishga harakat qiling. Bu sizni kelajakda nochnoy eruningizda hamda tagini siyib qo'yib, kechqurun tunda siz ham uyqu ajal bilan teng deydi-ku. Shuning uchun siz ham bilmaysiz, uxlab yotgan bo'lasiz, bolangiz ham bilmaydi, ayta olmaydi ham, tagini qo'llab qo'l tagida yotsa, jiddiy jinsiy muammolarga olib keladi. Shuni oldini olish uchun har kuni siz yosh chaqalog'ingiz bormi, u tagini qo'llab qo'yganini ayta olmaydimi, tunda bir marotaba turib, tagini tekshirib ko'rishingizga to'g'ri keladi. Qaysi firmani tagliklarini kiygizish kerak degan savol berilgan. Aytadigan bo'lsak, firmani hammasi negizidagi tagliklari bir xil bo'ladi. Cho'ntagingiz ko'targan tagliklarni olib kiygizsangiz bo'ladi. Umuman olganda, maqsadingiz sizni bir marotaba bolangiz tagini qo'llab qo'yganida, agar u ishton kiyib yurgan bo'lsa, siz bilmay qoladigan vaziyat bo'lsa, mana shu taglik bolangizni zararlamasligi uchun o'ziga o'sha chiqindini so'rib turish uchun kiygizasiz. Maqsad shunaqa-ku, to'g'rimi? Ko'cha-kuyga chiqqaningizda bolangizni o'sha hojatga chiqib qo'yganida kiyimini almashlashga sharoit bo'lmagan holatlardan chiqib ketish
Asosiy shuku. Shuning uchun taglikni pulidan kelib chiqadigan bo'lsa, iloji boricha eng arzonini olganingiz ma'qul. Chunki arzoni qimmati bo'ladimi, bir marotaba ishlatasiz. Barchasi o'sha axlatga ketadi. Shunday ekan azizlar, taglik mavzusini menimcha anchagina yoritdik. Asosiy kerakli savollaringizga javob berdim degan umiddaman. Agar aytilmay qolgan joylari bo'lsa, bilmay qolgan, ammo tibbiy muhim bo'lgan savollaringiz bo'lsa, aynan taglik mavzusida kommentariyaga taglik mavzusiga doir bo'lgan savollaringizni yozib qoldirsangiz, albatta ko'rishim bilan javob beraman. O'ylaymanki, barcha asosiy taglikka tegishli bo'lgan savollarga javob berib o'tdim. Sizlar bilan doktor Ischanov. Tez orada ko'rishguncha salomat bo'ling.